Телеканалымыз күзәтүчеләргә ассаламу алейкум дейбез. Яхшымысыз, кадерлиләр? Безне күзәтәсезме? Безгә булган мехрингезне без хис кылып торабыз. Гәрчә кадр артыда эшләсәк һәм бу мехр белән без җүдә һәм күп күч-гайраткә толабыз ва чирайлы күрсәтүләр таярлашкә хәрәкәт кылабыз. Бүген һәм сыныфтан ташкарыда күрсәтүнең бер азиз мехманы бар. Бу инсан белән бүген дилдан сөһбәтләшәбез. Әлбәттә, мен эмас, балаҗанлар белән, кара күзләр белән бүген сөһбәтләшәбез. Инфактор асосчысы, бүгенге көндә күп лаб тәдбиркарларның ustozi Hasan aka Mamasaidov ko'rsatuvimiz mehmoni. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Rahmat, shukr. Bugun o'zgacha ko'rsatuv bo'ladi. Bilaman, ko'plab ko'rsatuvlarda ishtirok etgansiz. Bu galgi ko'rsatuvimiz sizning bolaligingiz haqida ko'proq bo'ladi. Tayyormisiz, ustoz? Albatta. Bolaligim seni sog'indim. Yoshlar bilan uchrashsak, yoshligimizga qaytamiz. Yoshligini eslaymiz va yoshlarga yoshlik chog'idagi eng muhim tavsiyalarni beramiz. Unda ketdik. Assalomu alaykum, qadrli o'quvchilar, yaxshimisiz? Marhamat, o'tirib olishingiz mumkinmi? Marhamat. Qadrli o'quvchilar, yaxshimisiz? Kayfiyatingiz yaxshimi? Yangi o'quv yili bilan barchangizni tabriklaymiz. Sizning maktabingizga aziz bir insonni mehmon sifatida taklif etganmiz. Menimcha, ko'pchiligingiz bu insonni ijtimoiy tarmoqlarda ko'rgan bo'lishingiz kerak. Biznesmenlarning ustozi, bir qancha loyihalar asoschisi, Infactor asoschisi. Ustoz Hasan aka Mamasaidov bugun mehmon sizning maktabingizda. Bu insonni bolalik yillari sizga qiziqmi? Qizig'i? Demak, bolalik yillari haqida bugun gaplashamiz. Ustoz, marhamat, joyimizni egallaymiz, suhbatlashamiz. Assalomu alaykum azizlar. Men ham sizlar tengi, sizlardan katta. Sizlardan kichik yoshdagi o'g'il-qizlarim bor. Bugun xudo xolisi sizlar bilan o'zimni farzandlarimga, o'zimni o'g'il-qizlarimga qaysi ma'nodagi samimiy qalbdagi fikrlarim, tilaklarim, gaplarim bo'lsa, eng yaqin insonlar qatorida birga samimiy suhbatni guvohi bo'lamiz degan umiddamiz. Sizlarni ko'rganimdan xursandman. Abdulla Qodiriy nomidagi maktabni talabalari bo'lish bu haqiqatdan ham eng tanlanganlar. Yurtimizda bor yo'g'i 100-200 ta eng munosib lozim topilgan o'quvchilar safida sizlarni ko'rganimizdan xursandmiz, chunki haqiqatdan ham ijod sohasida, san'at sohasidagi talantlar kelajakda yurtimiz san'atini, ijodini yangi pog'onaga chiqishiga sababchi bo'lasiz. Ustoz, bilasizmi, bu maktabning yutuqlari juda ham ko'p. Keling, direktoridan hozir mana shu maktab haqida bir qisqacha ma'lumot olsak, qarshi emasmisiz? Yo, xursand bo'lasiz. Marhamat. Abdulla Qodiriy nomidagi ijod maktabiga xush kelibsiz. Demak, maktabimiz haqida to'xtaladigan bo'lsak, maktab 2018 yil Vazirlar Mahkamasining 3-dekabrdagi 10/27 sonli qaroriga ko'ra ochilgan. 2019 yildan boshlab maktabga ilk o'quvchilarni qabul qilganmiz. Ko'p maktab yutuqlari, lekin oxirgi yutuqlarimizga to'xtalmoqchiman. 23-24 o'quv yilini o'zida 32 nafar bitiruvchimiz oliy ta'lim muassasalariga kirishdi. Jami 153.7 ball to'plab, butun respublikada 5-chi o'rinda 1700 dan oshiq maktablarda o'rin egalladik va Toshkent shahrida 1-chi o'rindamiz. Rahmat. O'ylaymanki, xudo xolasa bu yilgi bitiruvchilar va ulardan keyingi o'quvchilarimiz ham aynan shu natijalarimiz yengilishadi. Avvalambor, assalomu alaykum. Men Abdulla Qodiriy nomli ijod maktabining 10 sinf o'quvchisi Ahmedova Aziza bo'laman. Va savolim shundan iboratki, sizni bolalik davringiz bilan hozir bizni bolalik davrimizda qanday farqlar bor deb o'ylaysiz? Ajoyib. Haqiqatdan ham yaqinda bir kitob o'qiganimda Brian Tracy'ning kitobida bir narsani aytdiki. Insoniyat osmonga, kosmik kemaga birinchi Neil Armstrong'larni uchirganda butun bir boshli katta mamlakatni eng salohiyatli mablag'ini ajratib o'sha kosmik kemaga tikilgan pul va u kemadagi elektrik yoki komfort qismi 1991 yildagi mashinaning elektronikasi undan kuchliroq dedi. Birinchi marta osmonga uchirgan butun mamlakatni mablag'i ketgan kosmik kemadagi astronomlardan ham 91 yildagi imkoniyatlar yo'q. Bundan 100 yil oldingi davlat rahbarlarida hozirgi talabalarda bor sharoit yo'q.
xohlagan talaba dunyoni xohlagan mamlakatida ertalab Toshkentda o'zi kechqurun Yevropada, Amerikada, Malayziyada, Turkiyada borish imkoniyati bundan 100 yil oldingi podsholarda, davlat rahbarlarida bo'lmagan. Bugun haqiqatan ham faxr bilan aytamiz, biz hattoki maktabda o'qiganimizda, hattoki institutda o'qiganda bu kabi salohiyat, bu kabi imkoniyatlarimiz yo'q edi. Shunchaki siz bilan bizni birlashtiradigan eng kuchli jihat shijoat, ota-onani, ustozlarni qo'llab-quvvatlashi, mehrlar, mehrlari bizni birlashtirib turgan. Hozirgi zamonda texnika imkoniyatlari, texnologiyalar imkoniyatlari, davlatimizni, yurtimizni, millatimizni va hozirgi zamonni salohiyati borlari oddiy misol bilan aytaman, yoshligimizda Volgani mana yosh katta ota-onalar bo'lsa birishadi, eng zo'r mashina bo'lardi. Volgani orzu qilgan odamlar ko'p bo'lardi. Volgasi borlar sanoqli bo'lardi. Hozir bolalarimga mana shunaqa Volga bo'lardi deganini kitsam kuladi. Chunki kimdir uchun bu orzu bo'lgan. Hozir Volgaga olaymi, minamiz desam kuladi. Kimdir uchun orzu bo'lgan, bugun hattoki holat o'zgarmaydi, munosabat o'zgardi. Bugun haqiqatda ham oddiy talabada ham o'sha paytdagi eng salohiyatli insonlarda bo'lmagan imkoniyat. Xohlasangiz internetga, xohlasangiz dunyoni kesishga, xohlasangiz onlaynda, xohlasangiz offlaynda manaman degan bilimga, manaman degan imkoniyatlarga, manaman degan ma'lumotga ega bo'lish imkoniyati bu juda katta salohiyat. Bu salohiyatni ishlatsak tilla, ishlata olmasak tosh. O'sha uchun sizlar bizdan ancha baxtliroqsizlar. Yaxshi xush xabar, bugun siz yoshlarda oldingi bizani davrdagi ustozlar, bizani tengdoshlardan ko'ra ancha imkoniyatlar yaxshi. Yaxshi bo'lmagan xush xabar, sizdan bizdan keyingi yoshlarda undan da ko'proq yaxshi salohiyatlar bo'ladi. Lekin bugun bu salohiyatni nufuzidan chiroyli foydalanish eng muhim omillardan biri. Avvalambor assalomu alaykum. Men mana shu maktabni 10-B sinf o'quvchisi Oralboyeva Mohinur bo'laman. Mana hozir siz maktab davrlaringizni bir eslab o'tdingiz. Men mana shu maktab paytingizda siz necha baholarga o'qigansiz va siz hech ustozlaringizdan dakka eshitganmisiz? Eshitganmiz. Maktab davrida rahmat Mohinur. Mani qizimning ismi Mahina. Mohinur, Mahina. Deyarli ismingizga bir xil ekan, baxtli bo'ling. Haqiqatan ham maktabda Husan akam o'ta aloqchi bo'lgan, perfeksionist bo'lgan. Masalali jaydarroq bo'lganman. Ular 5 olmasa xafa bo'lardi. Mana shu 4-5 o'qirdim, lekin Toshkent shahrida mana bu Amerika elchixonasini oldi, 220-chi maktabni yaxshi natijalar bilan, 5 baholar bilan tugatganmiz. Shu 5 baholar bilan tugatishimiz bir yaxshi ibora bor. Hard skills, haqiqiy bilim egasi, lekin soft skills, muomala, farosat, diplomatiya, ustozlar bilan samimiy munosabatimiz, haq hurmat. Ustozlari baribir ba'zida siz bizni bilimimizdan tashqari tarbiyamizga, odobimizga va boshqa til bilan aytganda soft skills, insonlar bilan til topishimizga qarab ham bahoni 4-5 qilishiga ta'sir qiluvchi omil bo'ladi. Adam rahmatli 220-chi maktabga 10-sinfda kelganmiz. Sizlarga o'xshab kelganimizda bizning maktabimizda juda aloqchi bolalar o'qiydi. Biz hamma bolalarni ham ololmaymiz deb aytishardi. Zebo Hikmatovna direktorimiz qabul qilgandi. Aytdilarki, bemalol xohlagan bolalaringizni qo'ying, men bellashaman. Hali maktabingizdagi eng faxrlanadigan talabalar bo'ladi deyishadi. Bu nima demoqchimanki, otamiz bizga ishonch bildirardilar. Onamiz qattiq qo'l talabchandilar. Sal agar bo'shaysak, qaytanga bizning tomonimiz emas, ustozlarning tomonini olib bizga dakka tanbeh berardilar. Haqiqatan ham o'sha paytda maktabda fotokurjoklarda boshqa joylarda o'qigan uchun rasmlarga olib maktabga vinetkalarni boshqa nimalarni qilardik. Darslarga kela olmagan paytda zavuchimiz Gulchehrapa bo'lardilar. Yana boshqa ustozlarimiz bo'lishardi. Mamasaidovlar deb takki berishardi. Kimsa ustoz sizga kechagali xunaqolar va zukolar yo boshqadagi rasmlarni olib kelyapti deganda, endi koridorda yurgan tanbeh beramasam, shu yerda ham chiroyli qilib diplomatiya bilan chiqib ketasanlardi. Chunki baribir ustozlarni ko'yinni olib, bir qanaqadir hadiyalarni yoki bir e'tiborni qilgan paytimizda xatolarimizga o'zini bolasidek yondashar. Albatta, o'qituvchilar, o'quvchilari orasida har xil munosabatlar bo'ladi, har xil holatlar bo'ladi. Nakadir qalban o'zingizni ustozingizga, o'zingizni ota-onangizdek, o'zingizni yaqinlaringizdek yondashsangiz, o'zini farzandidek ko'radi. Xato qilsangiz, ustoz, kechiring desangiz, bo'pti deb hali nima qiladi?
yon bosadi. Bizga ko'p yon bosishardi. Oylimaki qarsiki qo'llar xato qilsa-da, soft skills bo'lmagan uchun biz bilan yurgan do'stlarimiz ular 3 baho, 4 baho olsa, biz keyin yana boshlayotgan. Ustozlik ustoz uzr deb xop bo'ladi deb turgan paytimizda barcha bu yoqdagi xato kamchiliklarimizni muomlamiz, diplomatiyamiz yoki kimlandir hozirgi tilda aytganda farosat boshqa jihatlarimiz bilan odobimiz bilan kompensatsiya qilib, kaporat qilib o'tib ketganmiz. Maktabda ham, institutda ham Husan aka yoki mana hozirgi kunda faxrlanamiz sizlar tengi o'tirgan do'stlarimiz hozir vazir, qaysilardir hokim. Men ularni uyga borib ko'chirib yurgan bo'laman. Bolalarning uyga vazifalar ko'rsam nimalar bo'ladi demoqchimanki, haqiqatdan ham 91 ball olib 96 bo'lib olmasa xafa bo'ladigan mana Said Kamol Abdurazakov zakovatdagi yoki Sherzodagi Shermatov hozirgi vazir ketadi. Ular bizani ichimizdagi sizlarga o'xshab 5-6 ta mini gruppalarda dars tayyorladi. Eng shoxi men bo'lganman. Hattoki mana o'rnimga Husan aka imtihonga kirib, Hasan Husandek atslingiga ham tushganmiz. Bir-birimizni hali ko'p nima qitiradik. Men sal shoxroq edim. Sal kirib o'rnimga devorradim. Endi demoqchimanki, bola bo'lgan bo'lsak ham shox bo'lganmiz. Shuning uchun mana shu kamchiliklarim bor edi. Haqiqatdan ham oppoqmiz, yo'q oppoqmiz. Zo'rmiz, lekin sho'xligimiz bo'lgan, takkilarni ko'p yeganmiz. Hattoki maktabda ikkalasi nomzod, besh oluvchilar hali hozirgi tilda qizil diplom deymiz yoki oltin medal deymiz, namunali talaba deymiz. Oxiri bolalaringiz aynimoqda deb Adamgoyimga direktorimiz tanbeh berganda, menga bunaqa aloqachi bolalar kerak emas deb, bizani emas, ustozlarni oldini olishadi. Institutda sana kendinden koçurup rektali malarda çıkanımda açılığını kılamız deyişkendi. Adam kim topa doğru kılaz bir burnu iş kalansın derler. Ustazla otamız bile anamızı tam bir hılı katı kolligini korup ama öyle bize ulaki imkaniyat verelimiz ayıbın tam olsa bu oldu. Ayıbımız tam olardı ki sen şokluk vardı. Şaşı dımakçı bu genim ki hakikaten bugün soft skills bile. Bugün şey diplomatya bile. Hatta ki bir hılılar gibi ben ballarım gittim. Albatta maktabda aloqa bo'lish kerak, lekin hayotda aloqa bo'lish uchun eng zo'ri mana shu. Samimiyat, kamtarlik, xokisorlik, muomala, diplomatiya va bosh egish. Ustoz, oldingi galgi ko'rsatuvlarimizda ukangiz Husan aka Mamasaidovdan biz mana shunday bir bolalar bilan o'tirib dildan suhbat qurganimizda aytgandilarki, bizdagi o'sha soft skillsni rivojlanishiga asosiy sabablardan biri biz juda ham ko'plab maktablarni ko'rganmiz, juda ham ko'plab sinfdoshlarni ko'rganmiz, maktablarni ko'p almashtirganmiz. Mana shu ham sabab bo'lgan, mana shunday muomalali bo'lishimizga deganlar. Siz nima deb o'ylaysiz? Mana shunday ustozlarning ko'nglini olish, ustozlarga o'sha bosh egish, qalbiga kira olish qanchalik sizda shakllandi? Haqiqatan ham muvaffaqiyat aslida tajribani, tajriba esa xatolarni natijasi. Har bir maktab o'zgartirganimiz juda ko'p xatolarga duch kelganmiz. So'ylardiki, biz mana bu yerda tursak, boshqalar bizga kelsin deb o'ylardik. Ba'zida uyalamiz, yangi do'stlar bilan tanishishga. Uyalamiz bir qanaqadir ularga birinchi qadamni qo'yishga. Aslida boshqalar kelib bizni safiga qo'shsin deymiz. Ichki qo'rquv bor, ichki xavotir bor. Hattoki mana hozir o'g'lim 18 ga kirdi, Gonkongga ketdi. Ota-ona sifatida boshqalarga juda aqllilik qilib tavsiya qilamiz, lekin bolamga kelganda bir xavotir olaman deb. Borib kirish olsa edi, qani edi menga o'xshab so'z kelsa bo'lsa, diplomatiya qilib, moslashuvchanlik bo'la olsa. Chunki moslasha oladigan, qo'rquvga nisbatan to'g'ri yuzma-yuz kela oladigan odamlar ko'p narsani yutadi. Avvalambor assalomu alaykum, maktabimizga xush kelibsiz. Men o'zim haqimda qisqacha aytadigan bo'lsam, men ushbu Abdulla Qodiriy nomidagi ijod maktabini 10 sinf o'quvchisi Agzam Xo'jayev Muslimxon bo'laman. Va ijodkorlik bilan birgalikda IT sohasiga ham qiziqaman va yaqindagina 25 va 30 avgust kunlari bo'lib o'tgan Respublika IT o'rimgohida ishtirok etdim va aynan no-coding yo'nalishidan faxrli o'rinni egallab, Ziroatxon Mirzoyev tomonidan sertifikat olishga muvaffaq bo'ldim. Ofarin, ofarin, ofarin. Rahmat. Va sizga bermoqchi bo'lgan savolim shundan iboratki, aynan maktab paytingizda hech maktabdosh yoki sinfdoshlaringizdan kaltak yeganmisiz? Yaxshi aytasiz. Haqiqatan kaltak yeganim maktabdosh yoki sinfdoshlardan emas. Bir yil bitta holat bo'ldi. O'sha paytlar 90-yillarda birov kiyimini yechib olib qo'yishlar, zo'ravonliklar payti bo'lgan. Keyin shimoldim, bittasi aytdi, "Menga shimingni yechib berasan" dedi. Bir ikki sinfdoshlarim to'sib qoldi. Keyin nimadir o'rniga pul beraman yo boshqa beraman deb chiqib ketdi.
adamga yetim yetmaydi deb qo'rqdim. Chunki adamga yetim desa o'tdi sotqinlik yo bir narsa bo'ladi degan qo'rquv bo'ladi. Haqiqatdan ki adam aytdi, "Bolam, qo'rqma. Eng yaqin holatda ishoninglar sizda kimdir zo'ravonlik qilsa, yor og'ayni emas, tuqqan bolangiz yoki ota-onangiz hayot. Ota-onalar ustozlarga sizga kimdir ta'ziq yo boshqa o'tqisi muammosi yo'q. U bolani borib nima qilishdi? Chunki o'sha paytda hammada eng zo'r kiyimlar, eng zo'r narsalar bo'lmaganda, xuddi hozir telefoningizni olib qo'yganda, u payt kiyimlarni olib qo'yish quruqlik, bir oltagachilik ko'chadagi bezori bolalar shunaqa edi. Bitta do'stlarim meni unaqa qilma deb ushlab qoldi. O'sha paytda ham qo'rqma, qo'rquvga qarshi bordingiz. Tegishli organlarga murojaat qilsangiz, davlat yoki ota-ona yoki maktab yoki ustozlar himoyasida bo'lasan degan bir fikr yetdi. Bundan dars oldik. Biz ajara top 5 tallikka kirmasdik. Biz Husan aka bilan alochilar safida kirardik. Hali sho'xlar varianti bo'ladi. Maktabda pagoda qiladigan. Lekin bizadan ko'chirishardi uchun hurmat qilishardi. Kerakli tosh og'ir yo'q. Menga qarayish bo'lsa bu yoqda oqibat. Hattoki qarang, o'zingizni UTP'ingiz bo'ladi biznes tabir bilan aytganda. Salohiyatingiz bo'ladi, qiymat bera olishingiz bo'ladi. Va shu bilan bir qatorda samimiyat, kamtarlik va urush paytida kichikroq narsada yutqizsak ham katta narsada yutish uchun kompromiss qilardik. Sen zo'rsan, men seni e'tirof qildim, gap bo'lishi mumkin emas degin, bo'ldi olam gulistondir. Siz samimiy havas qilgan insonlar, siz samimiy hurmat qilgan insonlar sizni hurmat qildimi? Sizga havas qildim, biling, siz ham muvaffaqiyatli insonsiz. Demak, bugun siz ham do'stlaringiz nazdida, ota-onangiz nazdida, qarindoshlaringiz nazdida bir samimiy yutuqqa erishgan insonsiz. Sağ olun. Rahmat, rahmat. Xo'sh. Avvalambor, assalomu alaykum. Meni ismim Shokir Valobar, Abdulla Qodiriy nomidagi ijod maktabini 10-a sinf o'quvchisiman. Meni qiziqtirgan savol shuki, birinchi o'zingiz boshlagan shaxsiy biznes uchun qancha mablag' kiritgansiz va bu biznesni rivojlantirish yo'lida qandaydir muvaffaqiyatsizliklarga uchraganmisiz? Albatta, rahmat Lobarxon. Biz 1997-yil institutda biznes boshqaruv fakultetini tugatishimiz bilan rahmatli otamiz bosh, mana onamiz hayotli umrlar uzoq bo'lsin, ular bosh. 4 ta o'g'il, ota-ona, oilaviy biznes uyimizni yerto'lasida bitta kichkina rizograf uskunasini olib, 10 ming dollar qarz evaziga 1 yil ichida 10 mingni 12 ming qilib sizdan sotib olamiz deb do'stlardan pul mablag' jalb qilib olib boshlanganmiz. Oilaviy bizneslarimiz ofis market, keyin mana DL, DKS va boshqa o'nlab hozirgi kunda oilaviy bizneslarimiz o'quvchilarimiz rahbarligida bo'lsa minglab xodimlar ishlaydi. Vaholanki 17 yoshimizda boshlanganda biz o'sha uyda podvalda biz blankalar dizaynlarni qilardik, Corel Photoshoplarda, Excellarda, Wordlarda. Kechasi institutdan kelib yoki borib darsdan keyin pechat qilib, kechasi blankalarni terib magazinlarga adam rahmatli qo'limizdan ushlab sizga o'xshab oborardilar. Qo'rqardik, cho'chirdik. Birinchi yilda o'zida biznes zarbasini yeganmiz. Chunki biznesi salohiyati katta edi. O'sha paytda 10 ming dollar jalb qilganimizda 130 ming dollar narxi. 97-yil 10 ming dollarni olib 1 million 370 ming oldik bolalarim. Shu 2 millionga yaqin pul qilib berishimiz kerak bir yilda deyishgan. Lekin bizadanda bog'liq bo'lmagan tashqi omillar 137 so'mlik 1 dollar narxi 98-yil 650 so'mgacha ko'tarilib ketdi. Bunaqa 5 barobar dollar O'zbekiston tarixida tez ko'tarilmagan. Yangi olgan biznes startaper uchun juda qimmat bo'ladi. Birinchi yil zarbasini yeganmiz. Ikkinchi kaltagi 110 ming yevroga tushgan. 2004-yilda 400 ming yevro olganmiz. 110 ming yevroni yopdik-ku, yana 1200 so'mlik yevro 2 mingga ko'tarildi. Oxirgisi 2015-yil 400 ming dollarga tushganmiz. Biznes kaltagini yevurib, yevurib bizni o'ldirmagan. Holat bizni mustahkam bo'ladi deyishgan. Albatta o'ldirgan degani karabildi ketasi uchta to'rtta bolangiz cho'kyapti. Bittasidan ketish kerak bo'lgandek. O'zingiz uchun eng qadrli bolangizdek yemay ichmay yillar davomida sarflagan nimalardan bizneslardan ketishga to'g'ri kelgan. Faras qiling. Mana men degan inson bolasini uchtasi cho'kyapti. Bittasida cho'kib uchta ikkitasini saqlab qolishgan. Bitta biznesimiz o'zimiz bolamizdek bo'lgan bizneslarni cho'kib ketib yopishga to'g'ri kelgan. Bu juda emotsiyaga boshqa tarz to'g'ri kelgan. Lekin o'shanda saqlab qolgan holat pul ketsa ketsin, obro' ketmasin. Bizani perigovor qilishga, muzokaraga kirishga, dialog qilishga adam rahmatli o'rgatardi. Chunki biz aytardik-ada,
bir yarım milyon emas, ikki yarim milyon emas, besh million yopdik, kechora qolaylik o'tirdik. Qo'lda siltiylik, yo'q balam, pul ketsa ketsin, obro ketmas. Bugun nomimiz uchun ishlaymiz. Ertaga nomimiz biz uchun ishlaydi. Haqiqatdan bir yil emas, ikki uch yil ketdi. To'rt yillab ketdi. Hali relsdan chiqib ketgan mashina yana bundan boshqatdan joyiga qatnashish uchun. Otamiz rahmatli. Biz 18-17 yoshda biznesda tijoratda yo'llarda shogird bo'lib tushgan bo'lsak, ular o'sha paytda bizga teng edilar. O'sha uchun ustoz shogird an'anasi ham otamiz, ham ustozimiz tijoratdagi, oilaviy biznesdagi bir bizani eng katta peshanamizni yaqlagan ustoz ko'rganmiz. Manzilingizni ustozlar ko'rsatib berishi osonroq bo'ladi. Rahmat. Keyingi o'quvchimiz, marhamat. Assalomu alaykum. Men mana shu maktabning 10-sinf o'quvchisi Nurmuhammadova Dilrabo bo'laman. Hozir sizga beradigan savolim shundan iboratki, M Factor loyihasining muvaffaqiyati nimada deb o'ylaysiz? Birinchi navbatda baribir ota-onaning, ustozlarining duosi, Allohning fazli karam marhamati bilan az bo'lib yurar ekansiz. Endi sababiga keladigan bo'lsak, haqiqatan ham mana sizlar yaxshi insonsizlar. Mana shu do'stlarimiz, ukalarimiz fazli nurli, istarali deb bitta qo'lim sizlarga qaragan paytda uchta qo'lim o'zimga qaradi. Insonlarga qiymat bersangiz, qiymat keladi. Mana ko'plab YouTube'da kanallar, ko'plab YouTube'da o'zini shaxsiy brendiga e'tibor qilayotganlarda muvaffaqiyatdan tashqari ba'zida ko'ngil to'ladigan, fayz ololmaydigan holatini kuzatsak, faqatgina inson o'ziga fokus qaratib, o'zini bir brendiga urg'u beradi. Biz o'zimizni esdan chiqaraylik, bizga sizni bilimingiz, tajribangiz qadrli Murod aka, Zafar aka, Lazza aka, Nigoraxon, boshqa bizani yurtimizdagi eng muvaffaqiyatli, bizani nazdimizda tajribali insonlarni chaqirib, ularni ilmini ham o'zimiz uchun, ham sizlarga o'xshagan muxlislar yo YouTube orqali ommaga berishga harakat qildik. Hozir bu yerda o'tirganmiz, bu rolda o'tirdik. Shunda insonlarni energiyasi, insonlarni hurmati, haq hurmati xamir uchidan patir. Alloh bizga ham o'sha fayzi berdi. O'shaning uchun biz o'zimiz uchun bildikki, albatta bizga ham navbat keladi. Biz ham o'zimizni insonlarni ichida tajribali insonlar, diyonatli insonlar, qadriyatli insonlar, tajribali insonlar bilimini olib, ommaga bu narsani dalolat qilishiga sababchi bo'lsak, o'zimizga ham manfaat keladi, jamiyatga ham manfaat keladi, millatga ham, davlatga ham keladi. Haqiqatda ham o'zini natijasini ko'p kuttirmadi. Yoshligimizda bir kitob bo'lardi. O'sha yerda aytadiki, har bir inson bilan o'zini mavzusida, o'zini ichki dunyosini ochib berish savolli muhimligi qanchalik qadrli deydi. Javobdan da ko'ra. Chunki javob sifati savol beruvchining salohiyatiga bog'liq. Do'stlarimiz bilan uchrashganda Hasan aka yoki bu joylarga intervyuga bordik. Men bu intervyudan zavq oldim. Nega? Chunki savollar kalibri, salohiyati zo'r. Bir xil joylarga boramiz, hali savollarni sayozligidan o'zimiz ham mazza qilmay kelamiz deyishardi. Savol beruvchining savolini salohiyati u insonning ichki dunyosini boyligini belgilab berishadi. Insonlar bilan suhbatda bo'lavergan sari savolingizni ham kalibri, salohiyati yangi pog'onaga chiqadi. Men o'ylaymanki, mazza qilib yaxshi suhbatdosh bo'lish, yaxshi insonlarga munosib savol berish va ular bilan faxrlanish, g'ururlanish yoki samimiy abayani xarizma deydi, istara deydi. Faraz qiling, men uchun qadrli bo'lgan inson keldi. Men masalan, mana yaqinda ustozimiz Adhamil Khan sport vaziri yoki yana boshqa soha vazirlar. Men ular bilan faxrlanaman, ular bilan suhbatda bo'lganda. Siz bilan suhbatda bo'lishimdan faxrlanaman, sizdan zavqlanaman, sizdan ruhlanaman. Mana shu hozirgi mana shu ko'z, mana shu qarashdagi samimiyatni ko'rganda ular ham faxrlanadi. Bularni eslanib. Haqiqatan ham siz kim bilandir suhbat paytingizda u insonga qalban savol berib, qalban ruhlanib, qalban ularni ruhlantirsangiz, u suhbatdoshingiz ochiladi. Menimcha bu ham bir o'ziga xos ko'p muvaffaqiyat omillari bir qaysidir qirasi. M Factor loyihasi sifatida bugun millionlab insonlar kuzatadi. Masalan, millionlab muxlislari bor bo'lgan insonlar aytadiki, bizani qalbimizdagi savollarni berasiz va bizani qalbimizdagi jo'qlarni ochishiga sababchi bo'lasiz uchun muxlisbiz deydi. Balkim bu ham bir omil bo'lsa kerak. Avvalambor, assalomu alaykum. Men Abdulla Qodiriy nomidagi ijod maktabining 10-sinf o'quvchisi Umir Qulova Gulsanam bo'laman. Sizga beradigan savolim shundan iboratki, eng kuchli investor va biznesmen bo'lish uchun maktabda qaysi fanlarni yaxshi o'qish kerak? Zo'r. Yaxshi savol. Haqiqatan ham investor, biznesmen. Endi albatta
حسابını bilmesen ticaretin köp bölmesiydi. Hesabı kiyende, berekesi kiyende, aldı berdi kiyende köp hatalar adette biznesden, ticarette yakıtıp koyadı. Hüseneke hesab kitap kötü puhtu insan. Hüseneke emosyonel insan, gümanitar farlar buladı, anıq farlar buladı. Ben sağlı hesab kitapla açıq neydi ben. Hüseneke çelik küçülemez ben. Lekin Allah'ın berekesi var. Samimiyet, kana kadar insanların kalbiden cevap alalış. Kalpte insanın özünü küçülece katı buladı. Daha yuqtirgan bir fazilati bo'ladi. Ruschada buni otini super sila deydi. Har bir insonga o'zi xudo yuqtirgan jihati bo'ladi. O'sha o'zingizni super silaysiz. Layoqatingizni topsangiz ham Hasanga to'g'ri kelgan fazilat xislat Husanga to'g'ri kelmaydi. Husanni kuchli jihati matematikada, hisob-kitobda, puxtalikda, qat'iyatlikda, qattiqqo'llikda, talabchanlikda bo'lsa, meniki qaytanga bolalarning qalbidan joy olib, ustozlardir, xodimlardir. Ticaretteki hamkorlardır bu joyi bilan chiqadi. Kamchiligimni kapporat qiladi. O'shaning uchun ma'lumki ki baribir boyiga muomala va diplomatiya bilan. Chunki kim nima deyishidan qat'i nazar mana maktabda adabiyotni o'rganamiz, sinus kosinuslarni o'rganamiz, katangelslarni o'rganamiz, boshqalarni geometriyani o'rganamiz, hammasini o'rganamiz. Afsuski maktablarda pul ilmi o'rgatilmayapti. Bugun pul ilmi chunki ertaga haqiqatda ham mustaqil hayotga borganimizda ota-onamiz ham bizdan yaxshi barakali inson bo'lishini xohlaydi. Bugun endi mana sekin jamiyat kelayotganda pulni to'g'ri topish, pulni to'g'ri boshqarish, pulni to'g'ri ko'paytirish ilmi har qanday ham shaxsiy pulni moliyani ham tijoratni moliyasini boshqarish juda muhim omil bo'ladi. Moliyani ko'paytirsak, albatta yaxshi investor bo'lamiz. Moliyani to'g'ri boshqara olsak, bugun 1 summa, 2 summa, 2 summa, 4 summa, 4 summa, 8 summa, 8 summa 16 sum sekin ko'paytirish mumkin chunki avvaling xor bo'lsa bo'lsin, oxiring xor bo'lmasin. Bugun pulni noto'g'ri boshqarishga o'rgatib, hattoki oddiy ota-onalar bolalarga pul berganda, birinchi bo'lib magazinga chop qoladi bolalarimiz. Lekin pulni hali marshmallow test degan narsa bor, ushlab qolib, tejab, o'shani to'g'ri boshqarish yoshligidan, bola boshidan bilinadi. Hattoki mana o'zimizda ko'pchilik bizga havas qiladi, o'kukilla 4 ta bola bo'lsak, yoshligida ukamizning seyfi bo'lardi. Seyfiz bo'lsa, bo'lma deganda pasportingiz, bo'lma deganda hujjatingiz, bo'lma deganda metr kelasiz, bo'lma deganda pulingizni seyfga qo'ysangiz, qo'l kuydiradi deb pul ishlatib qo'yasiz. Lekin seyfingizda bugungi 100 mingiz, 200 ming bo'lsa, 200 mingiz, 1 million bo'lsa, 1 millioningizni yana azroq qo'shib 100 dollar qilsangiz, shunaqa qilib maqsad qilasiz. Chunki 1000 dollar yiqqanimdan keyin men jasorat bo'lib 1000 dollarlik telefon yig'dimmi yoki pulim 100 ming, 100 ming, 100 ming bo'lib ketdi. Shu pulni to'g'ri ishlash, ko'paytirish va uni boshqarish ilmi shu kichkinaligidan boshlanadi. 100 ming pulni 100 dollarga olib chiqib qolgan odam 100 ming dollarni 1 million dollarga olib chiqish osonroq. 0 dan 1 ga olib chiqish qiyinroq, 1 dan 10 ga chiqish oson. Chunki ertaga farzandlarimiz yaxshi pul topib, yaxshi ko'paytirib, yaxshi jamiyatga saxovatli inson bo'lsa ham, ishoning boshqa til bilan aytganda ustozlarimiz, yaqinlarimiz aytadiki, puli bor mard, afsuski ba'zi paytda pul yo'q bo'lsa nomard bo'ladi. Olgan pulingizni qaytara olmasangiz, pulni boshqara olmaganingiz uchun nomard qachon pulimni berasan desa, ichingizdan o'tgan qancha dilxiraliklar o'tadi. Shuning uchun albatta matematikani, pul ilmiga va pulni hattoki sizlarga mana shu kitobga o'xshagan seyflar bor. Agar maktabda qanaqadir shunga o'xshagan konkurslar o'rniga kitob yoki boshqa hadiyalar bersa, kitob ko'rinishidagi seyflarni olishingizni tavsiya qilaman. O'sha tibbi masla ili miyasa desa miyasla bo'ladi ham kitob, ham pul ilmini boshqarish fazilati. Mana shu dasturimiz bahona, sizlar bahona yuzlab, minglab, millionlab yoshlarimizga ertaklarga ertalik kunda investorlikni oddiy birinchi tavsiyasi kichkinagina bo'lsa ham kitob ko'rinishidagi unda kalitim yo kodlik bo'lsa ham seyfim bo'lsin. Bu pulni tejashi, pulni boshqarishi va pulni ko'paytirish. Bu o'sha kitob ko'rinishidagi seyf ichida Sabaka po imeni Mani degan kitobni hadya qilsa, bundan-da zo'rroq hayotimizni o'zgartira oladi. Mani bolamni, mani qizimni ham hayotini o'zgartiradigan kitob bu sizlarga ilingan kitob. Bu sizlarni investorlik sari, adabiyotdan tashqari, matematikadan tashqari, yaxshi salohiyatli inson bo'lishingizdagi hayotimizni ijobiy tomonga o'zgaradigan eng
kuchli bir yaxshi tavsiyalardan bo'ladi. Assalomu alaykum. Men Abdulla Qodiriy nomidagi ijod maktabining 10-sinf o'quvchisi Qodiriy Samardin bo'laman. Mening savolim shundan iboratki, bizga qanday kitoblar, qanday badiiy asarlar o'qishni maslahat bera olasiz? Rahmat. Qodiriy Samardin. Qodiriy. Albatta. Ustozi avaralari, davomchilari, zurriyotlari, buyuk insonlarning davomchilari siz Alloh bilan yo'llarni berib sizni ham aziz qilsin. Alloh aziz qilsin. Haqiqatan ham kitoblar juda ko'p. Siz u bizga havas qilgan har qanday inson borki, muvaffaqiyatli insonlar, hurmatga yoki olim, hokim, hakim bo'lgan insonlar yuzlab, minglab kitoblarni o'qishadi. Men endi hozir yoshligimdagi kitobni menga rahmatli otamiz bir ruhlantirgan, motivatsiya bergan mana shu kitobni o'qisang, o'sha paytda yo pul ko'rinishda, yo bir qanaqadir hadya ko'rinishda olib beraman deb kitobga qiziqtirardilar. Birinchi hayotimni o'zgartirgan va sizlar tengi paytimni boshlagan ko'p kitoblardan tashqari bugungi biznesga va motivatsiya oyiga o'zimizga tegishli joylarni agar ruxsat bersanglar aytamiz. Har bir insonni o'zining hayotiga ijobiy ta'sir qilgan kitoblar bor. Deyl Karnegini Как завоевать друзей, оказывать влияние на людей. Qanday qilib do'stlarni orttirish kerak va insonlarga ta'sir ko'rsatish kerak degan kitobi juda zo'r mana hayotimni ijobiy tomonga o'zgartirdi. Bugungi holatimiz shakllanishiga ta'sir qildi. Deyl Karnegini xavotirlanishni to'xtating va yaxshi yashang. Bu kitobi zo'r. Va oratorskiy iskustvo sami korotkiy putk zamitis. Suxandonlik, oratorlik san'ati mashhurlikka eng qisqa yo'l. Mana bugun haqiqatan ham o'sha kitoblarim ishlayapti. Chunki insonlar bilan muloqotdagi o'sha o'qigan kitobim bugun xalq oldida, jamiyat oldida chiqishim, odamlar bilan kirisha olishim, insonlarga o'zim fikrimni yetkaza olishim va xavotirli holatda xavotirdan chiqishim hayotingizni ijobiy tomonga o'zgartirdi. Ikkinchi, mani hayotimni juda ko'p kitoblar o'zgartirgan, lekin tavsiya qiladigan kitobim Napoleon Hill. Думай и богатей. O'yla va boy bo'l. Va 16 zakoni uspexi. Muvaffaqiyatning 16 qoidasi. Juda zo'r. Insonlarni o'ylab, ishlab va boy bo'lmas. Dunyo qarashini o'zgartiradigan. Va muvaffaqiyatli insonlarning 16 qoidasi. Muvaffaqiyatga intiluvchi qoidalar. Va 3-chi, albatta juda ko'plab mualliflar bor, qalbga solgani Brian Tracy. Hozirda hayot insonni o'sha savdo bobida, tijorat bobida, maqsad qo'yish bobida eng zo'r kitoblar, 50 ga yaqin kitoblari bor. Haqiqatan ham o'zingizlar har qanday kelajakda bu kabi uchrashuvlarni tashkil qilishingizga men eng katta havas qilganim. Chunki sizlarga havas qilib, bu istara, bu yuz, bu qarashlarni ko'rib ruhlanib turman. Bu kabi tadbirlarni ishoninglar, ustozlar Enfaktoridagi har qanday spikerlarni ro'yxati telefoni kerak bo'lsa men beraman. Haftada bir martada samimiy bu YouTube uchun, telekanal uchundan tashqari samimiy uchrashuvlarni tashkil qilsa sizlar zo'r bo'lmay, ilojingiz bo'lmaydi. Maktab rahbariyati nomidan ismim Asalallohu bar, yo ismim Muxlisaxon, yoki ismim Musulmonxon, yoki men shu maktabni talabasiman. Men sizni samimiy havas qilaman, xursand bo'laman. Bizani maktabga, bizani talabalarga bitta master class yo bir uchrashuv tashkil qilsangiz, xursand bo'laman desiz, ishlaydi. Chunki men ham ko'p prezident maktablariga borganda ba'zida prezident maktabining rahbarlari qo'rqdim, cho'chidim, ikkilandim, aytsam yo'q desalarchi deb cho'chidim. Siz keldingiz, xijolat qildim, bolalarim sizga chiqibdi dedi. Albatta biz qo'llab-quvvatlaymiz. O'shaning uchun sizlar havas qilgan insonlarni ro'yxatini chiqaringlar. Mashhur insonlar, farqi yo'q, Bahodir Jalolov bo'lsin, Ravshan Ermatov bo'lsin, Ozodbek Nazarbekov bo'lsin, Nasiba Abdullayeva bo'lsin, Lazzatxon bo'lsin, Murod Nazarov bo'lsin, Zafar Qoshimov, har qanday sizlar havas qilgan insonlarni talabalar nomidan qo'l qo'yib assalomu alaykum, hurmatli Nasiba Abdullayeva. Biz sizni yaxshi ko'ramiz. Siz yurtimizda iftixori, faxri, havas qiladigan insonsiz. Bizaga o'zingizni yoshligingiz haqidagi suhbat sifatida kelsangiz, xursand bo'lamiz. Bizani ustozlarimiz, bizani maktabimiz rahbariyati ham qo'llab-quvvatlashadi. Men shu maktab o'quvchisi Muslimaxonman, Lobarxonman, yoki masalan Nodirjonman, palonchiman deb yana tagida 15 ta qo'l qo'ysangiz va ustozlar nomidan biz ham samimiy xursand bo'lamiz. Bizani farzandlarimiz, yoshlarimiz sizga havas qilar ekan, sizlarni yo'linglarni bersin desa bo'ldi. Qalbdan chiqqan gaplar. Ba'zida insonlar qo'rqadi, men kimgadir murojaat qilsam yo'q desachi degan qo'rquv bor. Ha desachi degan savolga ham javob topib qo'yinglar. Har hafta bir kun mana universitetlarga borganda bergan tavsiyamiz yo Friday Talks
یا چهارشنبه سبق‌لاره یا پنجشنبه دیگه uchrashuvlar deyindi. Ishoning, har payshanba 40 haftada 40ta eng mashhur insonlar kelib sizlar bilan o'zini bolasi bilan suhbat qilgandek. Suhbat qilsa hayotingiz o'zgarmay iloji yo'q. Yoshligimizda akrobatikaga qiziqqanlar bor, gimnastikaga qiziqqanlar bor. Akrobatikaga, gimnastikaga borsangiz, ustoz shpagat ochishni o'rgatadi. Miyani ham shpagati bor-da. Shuni mashhur insonlar bilan suhbat qilsangiz, mashhur inson bo'lasiz. U yuqumli kasal. Ulardan ruhlanasiz. Shu inson ham mandek bo'lgan. Nimaga men zo'r bo'lmayman? Hali zamon keladi, men keyingi Nasib Abdullayev bo'laman. Keyingi Abdulla Oripov bo'laman. Keyingi Erkin Vohidov bo'laman. Keyingi Abdulla Qodiriy bo'laman. Hali yurtim, otam, onam, vatanim bilan faxrlanadilar. Va hattoki bugundan boshlab devorlar bor maktabingizda. Siz havas qilgan insonlardan shunchaki yozib chiqinglar. Sizning hayotingizga ijobiy ta'sir qilgan 3ta muallif va kitob asarining nomini qo'ying. Mana shu maktabda 200ta siz havas qilgan insonlar 3tadan kitobining oti ramkada tursa, faraz qiling, keyingi o'qiydigan kitobim Ravshan Ermatov hayotini o'zgartirgan kitob, Bahodir Jalolov hayotini o'zgartirgan kitob, Nasiba Abdullayevani, Murod Nazarov, Hasan Husayn Mamasidov, har bir insonni o'zini hayotini ijobiy tomonga o'zgartirgan kitob oddiy avch ramkada tursa, siz havas qilgan insonning hayotini shu kitob o'zgartirgan bo'lsa, nima uchun meni hayotim o'zgarish kerak emas degan savolingizga javob topasiz. Buncha 40 yil yo 50 yil umringiz kerak emas. O'shaning uchun mayli, menki kitob bobidagi savol eng yaxshi savol, albatta uni javobi sizlarning hayotingizni o'zgartirmay qo'ymaydi. Men bugun oldinglarda uchrashganda ishoninglar, bolaligim seni sog'indim deb sizlarning yoshligingizni ko'rib men havas qilyapman. Bizda ham orzu bor. Men hali o'sha Napoleon Hillni, Del Carnegie'larni, Brian Tracy'larni o'qib yurgan paytim hali zo'r bo'laman, hali ko'rasan deb yozib qo'yardim. Mana bugun oldinglarda o'tiribman. Tushuntiradimi? Hali sizlar zo'r bo'lasizlar. Faqat bitta joy bor. Ishonsangiz ham haq bo'lasiz. Agar mabodo ishonmasangiz ham haq bo'lasiz. Nimaga ishonish? O'zingizlarni qo'linglar. Sizlar zo'r bo'linglar. Ota-onalar qatorida, ustozlar qatorida biz ham sizlarni ko'rganda havas qilib faxrlanadigan inson bo'lishi hammamizga Alloh nasib qilsin. Rahmat. Ustoz, bilasizmi, mana shu sizni, Murod Nazarovni, mana shu yurtimizdagi muvaffaqiyatli insonlarni ko'p kuzatib, ko'p o'ylardim-da, bu insonlar nimaga bunchalik muvaffaqiyatli? Yurtimizdagi muvaffaqiyatli insonlar nimaga ular bunchalik muvaffaqiyatli bu insonlar? Va o'zim uchun yo'l qidirardim. Qanday bilsam ekan bu insonlarning muvaffaqiyatini? Va intilardim mana shu insonlarni yoniga borishga, mana shu insonlar bilan suhbatlashishga. Alloh bir shunday yo'l ochdiki, ko'rsatuv orqali, jurnalistlik kasbim orqali sizdagi insonlar bilan uchrashishni nasib qildi va yana ham chuqurroq o'rganishga harakat qildim. Va bilsam, bu insonlarning muvaffaqiyati kitoblarda ekan va bu kafega kirishga rosa harakat qilardim. Ustoz Laziz Adhamovga juda ham ko'p bora uchrashganimizda iltimos, mana shu kafega men ham mana shu book, ya'ni kitoblar o'qiladigan jamoaga meni ham qo'shing, klubga meni ham qo'shing. Qanday mavzudagi kitoblar o'qiysizlar? Menga bu juda ham qiziq desam, qarab turdilarda Muhabbatxon, siz juda ham yoshsiz hali. Keling, bizni jamoamizga qo'shilishdan oldin siz o'zingiz mana shunday kitob o'qiydigan yoshlarni yig'ing atrofingizda. Mana shunday do'stlar orttirganmisiz? Shu paytgacha ishonaman sizda bor mana shunday do'stlar deyshti. Va men bu kafening 2-chi yoshlar jamoasini tuzishga muvaffaq bo'ldim. Bu jamoada sizning jiyaningiz ham bor, Ulug'bek, va biz juda ham ko'plab kitoblarni o'qishni o'zimizni oldimizga maqsad qo'yganmiz. Haqiqatan ham men hozir oldingizga bu kafedan chiqib kelyapman. 2012 yildan beri har dushanba ertalab 9dan 11gacha yig'ilamiz. Sababi nima deb o'ylaysiz, yoshlar? Ular muvaffaqiyatli chunki kitob o'qigani uchunmi, ular ko'p kitob o'qiydi chunki muvaffaqiyatli bo'lgani uchunmi degan savolni bering. Chunki ular ko'p kitob o'qigani uchun, ishoning. Va siz ularni oldiga boramasiz, ularni siz oldingizga kelishi eng zo'r yo'li e'tibor va e'tirof va havas qilishi orqasida. Bugun ham Kaykovsi qobusnomasini talqinini ko'rdik. Qarang, bo'lmasa bizdagi insonlar har hafta qaysidir 12 yil, 12 yildan beri, 2012 yildan beri bir yilda 52 hafta bo'lsa faraz qiling, nechta kitobni talqin qildik. Har bitta inson o'zini talqinda bu kitobni nima qiladi? Albatta kitobni talqini kuni, sizni talqiningizda, sizni talqiningizda, sizni talqiningizda har haftada bitta kitob muomalasi, mutolaasi formatini qilsangiz, har bitta insonni o'zini ichki dunyosida talqinida boshqacha bo'ladi. Albatta bu narsani ham o'zingizlarda mana shu klublar formatini an'anaga qo'yinglar. Ularni klubiga qo'shila olmasangizda
ولار که بزنن کلوبمون زد سپیکر بالو قطع نشید سیله اونا هیچ کیم سلگی آمده میاد میخوام سپت کلیش که وقت بود سالبته چنچ این کام میشه رحمت رحمت زدگی بلام از کیس از کوپ لبچه تولد لرد بولگانسز و سیاحت قلگانسز سیاحت انسانیه نمی برده شو حق ده براز که برسیم بر می تو قیز تو خان تورین چیل بیزنس باشکارو فاکولتیت مالایز لرد تمام ناشلده منکه امکانات لیچ خطی یوغده بار یاگو ابرای خان بیرونی نام دگی اونیورسیتی پالتکنیک نام دگی پالتکنیک اونیورسیتی نه آلتین چکات ده بر نامون نوی آشلیگن برای اینچه چتیل تجربه سپت فاکولتی آشلیگن اون نه آلتا خاطر که وستمینستر لیم آنچه کی آشلیده اون نه آلتا منکه یعنی قانی بود و شیر ده زم دکانم از یخیا مدخسان حالا هم خیاط لیاقت نه ملایزیک بارگندی کرد کلده لیتل بالارم بر نسانه اسیل دان چکار میکنه حالا ازبکستان آنچه رواج لرنده اوش رواج لنجن پیده اوش تگی سلاحیت لی انسان لبولد اوش لانه چی دگی انسان سل سل کور مسیل ده بس سل دان اون یلیگ ما یلیر آلدن کور گان آدم سپت بلمس کی سل خاله زور بول سل فقط بر نسانه اون میله زور بولش عامله سین گلوبالی اکت لوکالی ده دنیا نکورین فرصت بولد سیده مقصد لریزی چی ده دنیا کورش بوسند دنیا نکورین این زور ترند لاره و از مملکتی زیاد کردی. تمام. از اون خورمات خیلی انسان من از آقای قبایلی میگم کیندر بر پایتل سوشی مدنیت نکرد آب کرده. کیندر کافی مدنیت نکرد آب کرده. کیندر من بزن از اون تجارت مثلا دیل دکس مدنیت بیزنس آقای نکرد آب کرد. ولی از پیت اختراق خیلی هم زیاد. از اون خورمات خیلی خار کنده. تجربه لی تدبیر کار بار که بریل این کم ده بر متی یکی که مت از اون قبایل دانش خب باشکه ساخته دنیا دیگه باشکه مملکت لرگی اینترسون دی بیتشار دوستاز لرم حقیقت تن خم از را مبلغ تابسک بیت مملکت کی کی کینچی مملکت کی کی اونچینچی مملکت کی و خار دایم بیتشار ده بزن افسوس که بحث بر تدبر کالم خار ال بیت مملکت کی بیت تلگی دمارش کورگن قوگن شونو بیت مملکت کی بار میگن اگر کلچک ده قولیز ده امکان باسه اون تا مملکت کی بارین هر دایم ترکیه انتلقه میدی شد حاضر چیزگی قیین من هم از گاهی مثال کلم. بگون سعی کن، بلکه 500 دلار، بلکه 5000 دلار کات تپول در. زیگم خودشی گپ گپ رنج، حق کات دادی. حالا زمان کلاده، بگون کی کیمیس، بیرون سال کات لقات کلاریم. ورای چی لاده؟ پیری دل کلاس. برای لیکیل دن که ماشک کات بگن کیمیس کیچکی نلی کلاد. بگون سعی کن کات بگن مبلغ حالا کیچکی نلی کلاد. بگون سعی کن 500 دلار کات تپول بسه، 5000 دلار کات تپول بسه. حالا 50 میلیون دلار یا 500 میلیون دلار یا مملکت ده یا دولت ده یا جمعیت ده بودجه‌تی نه مسئولیتی هم سید بولد. وش پایت چخوت کنید ده بگون وش سوزلر از خوت ده. سید خال دنیا کورس. ایشانی مقصدی زده آرزی زده ما خدا خالص این که امده بیشتر اون تو اون بیشتری که ما بیشتر 50 بیشتر مملکت کورش میکنیم. باز من چه بر 50 دن زیاد مملکت لرده بود. خیس مملکت ده بول دین دیسه. خیس مملکت ده بوم دین دیگه سوال خواهد ده. کانادا چیکار است که چیم بار کرده؟ کانادا ویزه سنالش خیلی نه. اما نیا گر واده پاتگیش نه کانادا بلای آمریکا چیکار است که چیم بار کرده؟ پیت استرالیا خالده یا کی آن اروپا نبرخته مملکت لر خالده آفریقا مملکت لر خالد. لکی خاریل خالیم بیزنسی ایگلر بلای این که امده ایکت یعنی زبطیت مگه مملکت کی بارم؟ بو بزنم مقصد ما گی بار. یا نه روبرت کی سعی کشفلو دگان او اینده آرزولر بار. ما امید خلما که چون گوشگون اویلر بزن قارچی مسخره هر انسان مبلغ تاب کنن که اوزن ماتیو بار کیم در مکتب خورمان دیده کیم در دیده دنیا کی زمان دیده کیم در خیر احسان خلمان دیده و البته مقصد داری زیچ ده من کم در بیش دیو که اونت این زور مملکت ده آرزو خلمان نیت خلمان دیش کرد شان ایلا آرزو خسیله برکن مز برکن گرانت لرگی حرکت لرگی خلیله و برکن مز برکن من شو که امیره دو کوریت که انسان لد من قزم باسی زمین شانش بلدرین خزیز که من چون که امریکی قزم ما برگند بالا هم خاخلصی من سنگی شانش بلدرم قال اوقد بودم وشی ایلی کیل دی کرانتیم بوب قال دی بار آمده لیکن الله تقدر خیگنه که وشید که کیلیم بوب چیز قزم بر را نیت خیگنه که آرز خیگنه که چون ترال دمه من خاخلردم بالا هم سن خاخلصی من قزم در اغلم در برخلی امکان بردم عزیزlar قدریتیگه دیانتیگه تربیتیگه یه بار خرطیلو خواهند قزم در اغلب در برده بالارم از گه تعلیم گه دنیا کسی امکان بیرون من هم جیانم آتاس کت بگم من کلی بر لایخ است که چه تاشکینده سکویرده
yuridik universiteti orqasida eng qimmat restoran ochildi. 4 million dollar tikildi. Otasi katta bo'lib bo'lgan bola uyimizga onalar bilan kelib, akasizikida turmasak bo'lmaydi deb kelgan bola ochdi. Alloh aziz qilsa hech gap emas. Shu bola otasi katta bo'lgan bola O'zbekistonning eng markazida Adliya vazirligi orqasida 4 million dollarga restoran ochdi. Tushuntiradimi? O'sha bola ishonmagan, uyiga bir paytlik kalbasa olib borsam bugun go'sht yerkamizda, kalbasa yerkamizda deb xursand bo'lganman. Qasam aka, bunchalik zo'r bo'lib ketishini bilmagan. To'g'ri ishonch bildirganini hisobida. Bunaqa orzularni qo'ying, u tomon qaydayotgan mashinalar 100 ming dollarlik, 500 ming dollarlik yashayotgan uylar, 1-2 million dollarlik uylarda yashayapti. Men dedi, go'sht ishi orzu qilganman dedi. Bunaqa 4 million dollarlik otellar yoki biznes sentrlar yoki markazlar yoki yotib tursa, siz bilmaysiz oldingizda qanaqa salohiyat kutyapti. O'shuning uchun boyagi shpagatni kengaytiradigan ichkaridagi nima o'sha ishonch. O'sha siz nonga o'xshaysiz. Murabboga botirsangiz, murabboni ta'mi keladi. Asalga botirsangiz, asal ta'mi keladi. Garimdoriga botirsangiz, garimdorini ta'mi keladi. Garimdori degani yomon insonlar. O'shuning uchun xudo xolisa moyillimaki, yaxshi insonlarning ko'p kelishini men tavsiya qilaman. Bugungi samimiy suhbat uchun Abdulla Qodiriy ijod maktabi rahbariyati jamoasi sizga chin yurakdan minnatdorchilik bildiradi va so'z yakunida bugun shu o'quvchilar safiga qo'shilish imkoni bo'lganda siz kelajakda nima ishlarni amalga oshirgan bo'lardingiz va hozirgi shu safda o'tirgan o'quvchi yoshlarimizga kelgusida rivojga muvaffaqiyatga erishish uchun takliflaringiz bo'lsa? Albatta, rahmat. Jarbekka haqiqatan ham mani farzandlarim, qizlarim bo'lsanglar, yaxshi insonlarni atrofiga talpininglar. Bizani 3 yildan keyin, 5 yildan keyin qayerda bo'lishimiz eng muhim omili, birinchi omili shu atrofdagi do'stlarimiz. Birinchisi okrujeniya deydi. Ikkinchisi o'qiyotgan kitoblarimiz, olayotgan bilimlarimiz. Kitobdan-da ko'ra ustuni, chunki do'stlarning tavsiyasiga qarab sizning hayotingiz, mani hayotim o'qigan kitob. Uchinchisi hayotda matematikada 1 plus 1 2 bo'lsa, hayotda va tijoratda va biznesda 1 plus 1 11 bo'ladi. Shu do'stlar bilan oldi-berdi qilamiz. Shu do'stlar bilan kelajakda bir-birimizni ko'taramiz, tortamiz. Bu networking. Shuncha albatta networkingga, boyaga aytgandek soft skillsga va bir-birimizni qo'llab-quvvatlashga e'tibor beringlar, eng zo'r insonlarni atrofiga talpininglar. Bu davradan tashqari yangi-yangi davralar bormi? Zo'r-zo'r davralarga intiladigan bo'linglar. Chunki 3 yil yo 5 yildan keyin qayerda bo'lishimiz yaxshi insonlarning davrasiga talpinish eng muhim omil bo'ladi va bu siz bizni yangi pog'onaga olib chiqadi. Hurmatli ustoz, nafaqat meni, balki mana shu yerda yig'ilgan qora ko'zlarni ham ruhlantirgan, bir hayajonga solgan ajoyib suhbat va tavsiyalar uchun sizga yana bir marta rahmat aytaman. Sog' bo'ling, tashrif uchun rahmat yana bir bor. Qadrli yurtdoshlarimizga esa buguncha salomat bo'ling deymiz. Keyingi hafta yaxshi diydor bilan ko'rishguncha omon bo'ling. Rahmat.